Assalomu alaykum. Keling, bugungi suhbatimizni oddiy bir savol bilan boshlasak. Deputat nima ish qiladi? Sessiyaga keladi, qo'l ko'taradi. Ko'pchilikda mana shunday fikr bor. Keling, mana shu narsani bir o'ylab ko'raylik. Aytaylik, mahallangizda yashab turgan ko'changizni yo'li ta'mirtalab bo'lib qoldi. Yoki bo'lmasam farzandingiz boradigan maktab ta'mirtalab deylik. Yoki mahallangizda ichimlik suvi muammosi bor. Bu masalalar qayerda hal etiladi? Ha, to'g'ri, albatta hokimiyatda. Hokimiyatda qarorlar kim orqali o'tadi? Qarorlarni kim qabul qiladi? Albatta, mahalliy kengash deputatlari qabul qiladi. Demak, deputatlarning oddiygina qo'l ko'tarishi bu mexanik harakat emas, bu qaror qabul qilindi degani. Qaror qabul qilinsa, aynan o'sha muammoga ma'lum bir mablag', pul mablag'i ajratiladi. O'sha ish amalga oshirish boshlanadi. Deputatlik nazorati bo'ladi va o'sha muammo hal etiladi. Deputat kim? Deputat bu siz. Siz saylovda bevosita saylab qo'ygan vakilingiz. Sizni fikringizni, sizni maqsad muddaoyingizni u sessiyada ifoda etadi, qo'l ko'taradi va ovoz beradi. Va mana shu qilgan ishlari yuzasidan har chorakda sizga axborot berib boradi. Endi yuqorida hozir aytgan savolimizni boshqacharoq qo'yishimiz kerak. Deputat nima qiladi emas, deputat qaror qabul qilganda to'g'ri qaror qabul qildimi degan fikrda bo'lishimiz kerak. Ochig'ini aytganda, so'nggi paytlarda mahalliy kengash deputatlarimiz tomonidan joylardagi muammolarni hal etishda mahalla yettiligi bilan birgalikda bir qator ijobiy ishlar amalga oshirilmoqda. Buni biz ommaviy axborot vositalari orqali ko'rib bormoqdamiz. Ushbu ishlar ortidan aholini bandligi ta'minlanyapti. Ko'p yillardan beri yig'ilib qolgan muammolar bartaraf etilyapti. Kelinglar, fikrimni quruq gap bilan emas, bir aniq raqamlar bilan aytsam. Masalan, birgina 2025-yilning o'zida mahalliy kengashlar deputatlari tomonidan jami 31 mingdan ortiq hududlarni ijtimoiy-iqtisodiy rivojlantirish va aholi muammolarini hal etish masalasida 31 mingdan ortiq masalalar muhokama qilinib, tegishli qarorlar qabul qilindi. Yoki bo'lmasam, aholi muammolaridan va murojaatlardan kelib chiqib, deputatlarimiz tomonidan 15 mingdan ortiq deputatlik so'rovlari mansabdor shaxslarga yuborildi. Ushbu so'rovlarni qariyb 85% ijobiy hal etildi. Aniq raqamlarga yoki aniq misollarga o'tadigan bo'lsak, birgina 2025-yilning o'zida 20 mingga yaqin aholi kambag'allikdan chiqarildi. 23 mingdan ortiq aholimiz bandligi ta'minlandi. 20 mingga yaqin yangi ish o'rinlari yaratildi. Respublika bo'yicha jami 5 ming kilometrdan ortiq yo'llar ta'mirlandi. Bulardan tashqari 3,5 mingta talaba yoshlarimizni to'lov kontrakt pullari to'lab berildi. 15 mingga yaqin nogironligi bo'lgan shaxslarga ko'mak ko'rsatildi. Ha, hozirgi raqamlarni aytishga oson, lekin bir o'ylab qaraylik. Bu masalalarning ortida deputatlarning mehnati, faolligi, tashabbusi yotibdi. Albatta, bu ishlarning ortida avvalambor konstitutsiyamiz va O'zbekiston 2030 strategiyamiz turganini va ushbu O'zbekiston 2030 strategiyasida belgilangan maqsad va vazifalarni hayotga to'g'ri, izchil tatbiq etilayotganini hammamiz to'g'ri anglashimiz kerak. Oxirgi yillarda dunyoda juda katta o'zgarishlar bo'layotganiga barchamiz guvoh bo'lib turibmiz. Siyosiy vaziyat tez o'zgaryapti. Iqtisodiy qoidalar yangilanyapti. Texnologiyalar esa hayotimizga kun sayin chuqur kirib kelmoqda. Mana shunday sharoitda barcha o'zini hurmat qilgan davlatlar kelajak rejalarini qayta ko'rib chiqmasdan iloji yo'q. Sababi kecha qabul qilingan qarorlar ertaga ish bermay qolishi mumkin. Albatta, O'zbekiston ham shu yo'ldan bormoqda. Mamlakatimizda 2023-yilda o'tkazilgan konstitutsiyaviy islohotlar natijasida yangi O'zbekiston barpo etishning huquqiy asoslari yanada mustahkamlandi. Xususan, yangilangan konstitutsiyamizda xalq deputatlari mahalliy kengashlarining maqomi alohida norma sifatida belgilab qo'yildi. Endilikda kengashlar mustaqil vakillik organiga aylandi. Deputatlar orasidan saylangan rais kengashlarga boshchilik qilishi, Hokimlarning bir vaqtni o'zida kengashga rahbarlik qila olmasligi qat'iy belgilab qo'yildi. Ushbu konstitutsiyaviy normaga asosan mahalliy kengashlarga mahalliy byudjetlarni ko'rib chiqish va qabul qilish, mahalliy dasturlarni tasdiqlash, hokim hisobotini eshitib borish vakolatlari berildi. Endilikda mahalliy darajada davlat boshqaruvi hokimiyatning ikki qanoti, ya'ni ijro hokimiyati va vakillik hokimiyati organlari orqali boshqariladigan bo'ldi. Bu degani soddaroq qilib tushuntirganda, ilgari hokim ham ijrochi, ham kengashga rais rahbarlik qilardi. Endilikda hokim ijrochi, kengash esa nazoratchi organ sifatida faoliyat olib boradi. Barchamiz bilamizki, 2024-yilda bo'lib o'tgan saylovlardan keyin viloyatlar va Toshkent shahar kengashlariga ilk bor raislar saylandi. Ushbu tartib mavjud 208 ta tuman shaharlarimizda 2026-yilning 1-yanvaridan tatbiq etila boshlandi. Demak, bugungi kunda davlat hokimiyatini mahalliy darajada boshqaruvi ijro hokimiyati va vakillik hokimiyati organlari orqali amalga oshirilyapti. Aynan O'zbekiston 2030 strategiyasining 75-maqsadi ham mahalliy davlat hokimiyati vakillik organlarini xalqning chinakam ovoziga aylantirish deb nomlanishi ham yuqorida aytib o'tgan fikrlarimga yaqqol isbot bo'la oladi. 2023-yilda qabul qilingan O'zbekiston 2030 strategiyasining deyarli barcha maqsadlarda belgilangan vazifalarni 2026-yilga kelib deyarli to'liq amalga oshirib bo'ldik. Bular jumlasiga hokimlarni mahalliy kengashlariga raislik qilish amaliyotini to'liq bekor qilish, mahalliy kengashlar faoliyatiga fuqarolik jamiyati institutlarini kengroq jalb qilish va mahalliy kengashlarga oid 300 dan ortiq funksiyalarni qayta ko'rib chiqish, mahalliy kengashlar faoliyatini samaradorligini oshirishga qaratilgan 500 dan ortiq qonunchilik hujjatlarini tizimlashtirish vazifalari qo'yilgan edi. Mana hozir aytib o'tib ketgan misollarim bo'yicha nima bo'ldi? Hokimlarning kengashlariga raislik qilish amaliyoti to'liq bekor qilindi. Bu 23-yilda biz ko'zlagan maqsad edi, maqsadimizdagi vazifa edi. Shuning uchun ham muhtaram prezidentimizning topshiriqlari, tashabbuslari bilan ushbu O'zbekiston 2030 strategiyasi qayta ko'rib chiqildi va ushbu yangilangan O'zbekiston 2030 strategiyasining 75-maqsadida mahalliy kengashlar faoliyati samaradorligiga oid 5 ta qonunchilik hujjatlarini qayta ko'rib chiqish va mahalliy kengashlar faoliyatini raqamlashtirishni to'liq 100% ga yetkazish vazifasi belgilandi. Maqsadlarimiz o'sha qoldi. Maqsadlar o'sha. Faqatgina vazifalar yangilandi, asosiy ko'rsatkichlar qaytadan belgilandi. Bu yuqorida aytib o'tilgan 2023-yilda qabul qilingan O'zbekiston 2030 strategiyasining 75-maqsadini amalga oshirishda bir qator hujjatlar qabul qilindi. Xususan, O'zbekiston Respublikasi prezidentining ikkita yirik farmoni qabul qilindi. Nima sababdan yirik deyapman? Bu islohotlarni driver sifatida qabul qilishimiz kerak. Ushbu farmonlardan biri kuchli kengash, tashabbuskor va hisobdor hokim tamoyilini o'zida ifoda etib, davlat va jamiyat hayotidagi muhim masalalarni hal etishda ijro hokimiyati organlarining vakolatida bo'lgan 33 ta vakolat mahalliy kengashlarga berildi. Keling, ushbu 33 ta vakolatlardan 2-3 tasini aytsak. Yo'l masalasini olaylik. Siz mahallangizni ta'mirtalab bo'lib qolgan yo'llardan har kun shu ko'chadan o'tasiz. Farzandingiz shu ko'chadan borib maktabga boradi. Ilgari nima qilinardi? Mana shu masalalar albatta hokimiyat, ijro hokimiyati orqali yechilar edi. Bu yangi tartib bo'yicha ushbu masalani deputat muammo sifatida o'rganadi va uni kengash sessiyasida mahalliy byudjetlar, dasturlar qabul qilinayotganda shu ko'chani yo'lini ta'mirlashimiz kerak degan asoslovchi dalillarni kiritadi va qaror qabul qilinadi. Ushbu qarorlar orqali ma'lum bir mablag' ajratiladi, yo'l ta'mirlanadi, muammo hal bo'ladi. Yoki bo'lmasam maktab masalasini olaylik. Tasavvur qiling, maktab ta'mirtalab ahvolga kelib qolgan. Ota-onalar bundan doimo norozi. Maktab rahbariyatini bu masalani hal etish bo'yicha yugurmagan joyi, bormagan eshigi qolmaydi. Endi nima bo'ladi? Endi bu masalani ham deputat ko'rib chiqadi, bu narsani ham sessiyaga olib kiradi, shu bo'yicha qaror qabul qiladi, mablag' ajratiladi va shu maktab ta'mirlanadi. Yoki bo'lmasam bandlik masalasi. Tasavvur qiling, tumanda ishsizlik koeffitsiyenti yuqori yoki yoshlar ish topa olmayapti. Bu masalaga ham deputatlar aralashadi. Deputat qandoq aralashadi? Ijro organlariga vazifa qo'yadi. Nechta ishchi o'rni yaratding degan savolni qo'yadi. Bu esa nazorat degani. 23-yilda qabul qilingan O'zbekiston 2030 strategiyasini 75-maqsadida belgilangan vazifalarni yechilishiga sabab bo'lgan yana bir prezidentimizning yana bir farmonlari qabul qilindi. Ushbu farmon bilan mahalliy davlat hokimiyati organlari faoliyatini 2030-yilga qadar rivojlantirish konsepsiyasi qabul qilindi. Ushbu konsepsiya 53 ta banddan iborat alohida yo'l xaritasi bilan tasdiqlanib, bugungi kunga qadar bir qator ishlar ham amalga oshirildi. Yuqorida aytib o'tilgan faktlar, misollar ham aynan mana shu konsepsiya doirasida amalga oshirilmoqda. Ushbu konsepsiyaga oid yangi tartib bo'yicha kengash soati instituti joriy etildi. Bu kengash soatini biz qiyoslash uchun parlament soatini hammamiz bilamiz. Parlament soatida hukumat vakillari kelib, o'zini faoliyati haqida deputatlarimizga hisobot beradi va joriy ishlari bo'yicha savol-javob qilinadi. Kengash soati ham xuddi shunday mahalliy darajadagi ijro hokimiyati organlarining mansabdor shaxslari kengashlarga, ya'ni xalq noiblari, deputatlar oldiga kelib, o'zini faoliyati bo'yicha hisobot beradi va muammolar bo'yicha savol-javobdan o'tishga majbur bo'ladi. Yana bir yangilik sifatida endi hokimlarning o'rinbosarlari lavozimga tayinlanishdan oldin kengashlardan o'tishga majbur bo'ladi. Bu degani kim hokim o'rinbosari bo'lishini endi deputatlar hal qiladi degani. Albatta, hokim o'rinbosari bo'layotgan nomzod o'zining dasturi bilan deputatlar oldida tanishtiradi va o'sha dasturni himoya qiladi. Eng muhim yangiliklardan biri muammolarni, pastdagi muammolarni pastdan yuqoriga qarab chiqish tizimi yaratilganligi. Bu degani nima degani? Tasavvur qiling, mahallada qandaydir muammo bor edi. Mahalla yettiligi bilan shu muammoni shu mahallada yechish imkoniyati yo'qmi? Albatta u muammo deputat orqali tuman sessiyasiga olib chiqiladi. Tuman sessiyasida yechilmagan taqdirda muammo viloyatga chiqadi. Viloyat kengashi sessiyasiga chiqadi. Viloyatda ham yechish imkoniyati darajasi bo'lmaganda bu muammo senatga chiqadi. Mana shunday tizim yaratildi. Bu degani albatta bu tizim O'zbekiston 2030 strategiyasining g'oyaviy negizidir. Ya'ni nima demoqchiman? Muammo yechilmagunga qadar oxirgi nuqtagacha boradi degani. Avvallari hammamiz bilamiz, ayrim hollarda ko'pchiligimiz o'zimiz saylagan deputatimizni tanimas edik yoki saylovdan keyin umuman uni topa olmas edik. Muammoingiz bo'lsa, bir dardingizni aytay desangiz, uni topishda imkoni yo'q edi. Eng muhim yangiliklardan biri e-kengash elektron platformasini ishga tushganidir. Ko'pchilik aytishi mumkin, hozir o'ylab turishinglar mumkin. Yana bitta sayt yaratilgan ekan dedi. Yo'q, bu noto'g'ri. Bu sayt emas, bu platforma. Endi siz deputatingizga uyingizda o'tirib telefoningiz orqali murojaat yo'llashingiz mumkin. Uni qabuliga yozilishingiz mumkin. Hattoki ushbu e-kengash platformasi orqali sessiyada qabul qilinayotgan qarorlarni ko'rishingiz mumkin, o'qishingiz mumkin. Hozirgi kunda bo'layotgan mahalliy kengash sessiyalarini siz onlayn translyatsiya qilinishini to'g'ridan to'g'ri efirni ko'rib turishingiz mumkin. Avvallari sessiyalarda qabul qilingan qarorlarni nima qaror qabul qilinganini hech kim bilmas edi. Bugungi kunda bu shu platforma, e-kengash platformasi yaratilganligi siz bilan bizga qarorlarni o'qib, o'zimizni fikrimizni aytish imkoniyatini berdi. Yuqorida aytganimdek, O'zbekiston 2030 strategiyasining 75-maqsadida belgilab olingan yangi vazifalar, ya'ni mahalliy kengashlar faoliyatini raqamlashtirishni to'liq 100% ga yetkazish vazifalari belgilangan. Lekin ushbu vazifa hozirdan amaliyotga tatbiq etilmoqda. Mana misol uchun shu e-kengash elektron platformasi haqida. Bu e-kengash elektron platformasining yaratilishi bu butun tizimni mamlakatimizda mavjud 221 ta kengash desak, 12 ta viloyat kengashlari, Toshkent shahar kengashi va 208 ta tuman shahar kengashlarining barcha faoliyati ushbu platformada jamlangan. Ya'ni bu platforma orqali nimalarni bilishimiz mumkin? Siz uyingizda o'tirgan holatda deputatingizga onlayn ravishda murojaat yozishingiz mumkin. Deputatingizni platforma orqali topasiz, murojaat yuborish yoki Qabuliga yozilish tugmasini ezish orqali siz deputatingiz bilan bemalol muloqotga kirishishingiz mumkin. Avvalgidek deputatim qayerda, uni tanimayman degan ovoragarchilik yoki vajlarga hech qanday o'rin qolmagan. E-kengash platformasini yana bir imkoniyatlaridan biri, deputatlar ilgarigidek deputat so'rovini qog'ozga chiqarib olib, uni ma'lum bir tashkilotga olib borib yo pochta orqali yuborish amaliyotiga chek qo'yildi. Bu ham to'liq raqamlashtirildi. Ya'ni deputat o'zining so'rovini ma'lum bir mansabdor shaxsga aynan mana shu e-kengash platformasi orqali yuboriladi va bu ijrosi nazoratga olinishda shaffof oynadek ko'rinib turadi. Bundan tashqari e-kengash elektron platformasi orqali mahalliy kengash sessiyalarini onlayn ravishda translyatsiya bo'ladi. Siz buni bevosita kuzatib o'tirish imkoniyatiga egasiz. Bundan tashqari o'sha sessiyada qabul qilingan qarorlarni shu platforma orqali o'qiy olishingiz mumkin. Yana biri, o'tkaziladigan sessiyalarni siz qachon bo'lishini avvaldan bilish imkoniyatiga egasiz. Bu nima berishi mumkin? Siz ushbu sessiya hududingizdagi, tumaningizdagi sessiyalar qachon bo'lishini bilib, ushbu sessiyaga bemalol o'zingiz bevosita tashrif buyurib, faqatgina ovoz berish huquqisiz ishtirok etish imkoniyatiga egasiz. Bu albatta yuqorida aytib o'tilgan islohotlar, ya'ni prezidentimizning farmonlarida mahalliy kengashlarga berilgan vakolatlar, ya'ni O'zbekiston 2030 strategiyasining 75-maqsadida mahalliy davlat hokimiyati vakillik organlarining xalqning chinakam ovoziga aylantirish degan maqsadni tub mazmun mohiyatini amalda isbot hisoblanadi. O'zbekiston 2030 strategiyasining 75-maqsadida yangilangan vazifalarni amalga oshirishda yana bir taklifni ilgari surishni joiz deb bilaman. Ya'ni bu nima? Bugungi kunda barcha faoliyatimizga sun'iy intellekt chuqur kirib kelyapti. Deputatlarimizni ishini yengillashtirish, vaqtini tejash maqsadida ham aynan mahalliy kengashlar faoliyatiga sun'iy intellekt imkoniyatlarini kengroq tatbiq etishni taklif sifatida aytmoqchiman. Sessiyalar bo'lish jarayonida o'sha sessiyaning stenogrammalarini yozish yoki bo'lmasam deputat so'rovini hozir aytganimdek matnini tayyorlash, aholi bilan uchrashuvlarda aholi muammolarini tasniflash, tizimlashtirish masalalariga sun'iy intellekt imkoniyatlarini jalb qilsak, deputatlarimizni vaqtini va ish samaradorligini oshirishga erishgan bo'lardik. O'zbekiston 2030 strategiyasining 75-maqsadida ko'zlangan vazifalar kengashlar faoliyatini raqamlashtirish to'liq 100% ga yetkazish, kengashlar faoliyati samaradorligini oshirishga qaratilgan 5 ta yirik qonunchilik hujjatlarini qayta ko'rib chiqish vazifalarini o'ylaymanki 2030-yilgacha to'liq amalga oshirishimizga ishonaman. Yakuniy xulosa sifatida shuni aytish mumkinki, kuchli kengash kuchli jamiyat demakdir. O'zbekiston 2030 strategiyasining 75-maqsadi ham aynan mana shularni ko'zda tutgan. Ushbu maqsad va vazifalar o'z-o'zidan amalga oshib qolmaydi. Ushbu ishlarni amalga oshirishda sizning va bizning faolligimiz, tashabbusimiz bo'lsagina, shundagina biz farzandlarimiz uchun kuchli davlat, rivojlangan jamiyat va farovon hayotni meros qilib qoldira olamiz. E'tiboringiz uchun rahmat.